Mana do'stlar, xo'sh. Anaqa penoplast ustiga kafelni kley surib chiqqan edik 2 kun oldin. Videosini joylagandim. Mana endi shunga akril kley surib ko'ramiz ustida. Qani blesk yaltiroq beradimi yo'qmi? Hozir shuni sinovini ko'ramiz sizlarga. Bu valigida suyultirib olib kley bilan ishlov berib ko'ramiz. Obuna bo'lib like bosib turinglar, xudo xolasa buni rezultatini ham 2-3 kunda mana kanalga joylaymiz. Mana do'stlar, hamma joyi akril kley bilan kafelni kley ustidan kleylab chiqdim. Akril kley bilan o'zi kafelni kley o'zi ham bo'ladi deb o'yladim. O'xshamadi.